Ahmad Muhammad Tursun. Siz qanday yashamoqchisiz? Hilol nashr, Toshkent, 2021. Benazir ustozimiz fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlarining o'chmas xotiralariga bag'ishlayman. Muallif: Birinchi bob. Farog'at istiroblari yoki ruhiy xotirjamlikning ayrim sirlari. Asab buzishga arzimaydi. Muqaddima o'rnida. Bugungi kuningiz juda og'ir kechdi. Ertalabdanoq ishingiz yurishmay, kechgacha tabiatingiz tirriq, yuragingiz siqiq yurdingiz. Hammasi ayolingizning ertaga katta qudangizning tug'ilgan kuni ekan, shunga biror arzirli sovg'a topib kelsangiz deyishidan boshlandi. Avvaliga nima balo? Qudam bir yilda 3 marta tug'ilgan kunini nishonlaydimi deb xunobingiz ochdi. Keyin yoningizda hemri ham yo'qligini, maoshgacha hali 8 kun borligini aytdingiz u baloga qoldingiz. Ayolingiz uyni boshiga ko'tarib, bobillay ketdi. "Ho erkak, qachon boshqa odamlarga o'xshab biror marta aytgan narsamni bahona topmay muhayyo qilgansiz? Sizga turmushga chiqibmanki, shu deydi-yo. Sizga qolsa bu safar ham imeninaga ammamning buzog'iga o'xshab so'ppayib, qo'lingizni burningizga tiqib boraverasiz. Ammo men bunaqa sharmandalikka chidolmayman. Yerning ostidan bo'lsa ham sovg'a topib kelasiz. Agar men erkak emasman, qo'limdan kelmaydi desangiz, mana bu xalatimni kiyib uyda o'tiring. Men o'zim bozorga chiqib, hammasini eplayman." Alamingizdan eshikni qarsillatib yopib, ishga jo'nab bordingiz. Ayolingizning ortingizdan: "Hay, ishdan qaytishda o'g'lingizning maktabiga ham uchrab keling. Yana remontga pul so'ramoqchi shekilli" deb vaysab qolganini eshitmaganlikka oldingiz. Yo'lak eshigini jahl bilan ochgan edingiz, noqulay harakatdan ko'ylagingizning bitta tugmasi chirt uzilib ketdi. Asabingiz battar taranglashib, uni yerdan oldingiz-da cho'ntagingizga soldingiz. Tiqilinch avtobusda bir barzangining oyog'ini bexosdan bosib olgan edingiz, gurziday mushtini burningiz tagida o'ynatib: "O, pirisqi, ko'zingga qarasang o'lasanmi? Yo bir xushyor torttirib qo'yaymi?" deb o'dag'aylaganidan damingiz ichingizga tushib ketdi. Buning ustiga ertalabdan ichib olib, atrofga sarimsoq, piyoz va aroq hidini burqsitayotgan, xichoq aralash allaqanday qo'shiqni xirgoyi qilayotgan bir aroqxo'r tinmay yoningizga suykalib, jig'ingizga tegdi. Ishxonangizda sizni bundan ham kattaroq ko'ngilsizliklar kutib turgan ekan. Bugunga bir necha yumushni rejalashtirib kelgan edingiz, ammo hammasi chippakka chiqdi. Markazdan tekshiruvchilar bor ekan. Boshliq xodimlarga zudlik bilan hisobotlarni tayyorlash haqida topshiriq beribdi. Ishga kirishishdan oldin qo'lingizni cho'ntagingizga soldingiz u yana kayfiyatingiz buzildi. Seyfning kaliti ertalab almashtirgan shimingizda qolib ketibdi. Uff, hali uyga ham borib kelish kerak. Endi jo'nayman deb turganingizda telefon jiringladi. Go'shakda yana ayolingizning yoqimli ovozi: "Hay dadasi, ikki kishi kelib tokni uzamiz deyishyapti. 3 oydan beri to'lamayotgan ekanmiz. Biror joyga yashirgan pulingiz bo'lsa ayting, to'lab qo'yay." Jahl bilan go'shakni qo'yib qo'ydingiz. Shu payt boshliq huzuriga chaqirib qoldi: "Mulla Ikrom, g'izillab bozorga borib kelsangiz. Kenoyingiz bugun o'rtoqlarinikiga o'tirishga bormoqchi ekan. Qani, unga rad javobi berib yoki bahona topib ko'ringchi.
5 yil avval qilgan xatoingizni yuzingizga solib, sharmanda qilib tashlaydi. Bu orada hamkasblaringiz bilan kecha kim kimni g'ibat qilgani xususidagi dahanaki janglar ham, kimdir papirosini gul tuvagiga tashlagani uchun farrosh tomonidan sizga dashnom berilgani ham, viloyatda yashaydigan ukangizning qarzga botib qolgani, iloji bo'lsa jinday yordamlashib yuborish haqida telefon orqali qilgan iltimos ham kayfiyatingizni choh qilmasligi aniq. Xullas kalom, dunyoning bunday adolatsizligidan, tashvishlarning ko'payib ketganidan, bugungi mo'ljallangan qancha-qancha ishlaringizning bitmay qolganidan, odamlarning xudbinlarcha izzat nafsingiz u vaqtingiz bilan ham, istagingiz u boshingizga tushgan mushkulotlaringiz bilan ham hisoblashmasliklaridan 10 marta tutab 100 marta yonib olasiz. Nima uchun aksariyat insonlarning dunyo hayotidagi kunlari xuddi sizning bugungi holatingiz kabi g'avg'oyu muammolarga to'la kechadi? Nega yashash bunchalik og'ir, mashaqqatli, nursiz? Nima uchun quvonchli, baxtli damlar juda kam? Buning ustiga nihoyatda qisqa. Xuddi sizniki kabi boshqalarning hayoti ham g'am tashvish bilan to'lami? Yoki faqat siz shunaqa omadsiz, baxtsiz odammisiz? Unda nima qilish, qanday qilib farog'atli, osoyishta hayot kechirish, ruhiy xotirjamlikni qo'lga kiritish mumkin? Shuni komil ishonch bilan aytish mumkinki, har bir inson, u boy yoki kambag'al bo'ladimi, oddiy dehqon yoki katta amaldor bo'ladimi, erkak yoki ayol bo'ladimi, har kuni yoki kunora yo haftada bir marta bo'lsa ham ana shunday ko'ngilsizliklarni, baxtsiz kunlarni albatta boshidan kechiradi. Ulardan qutulish uchun, dunyo ko'ziga ana shunday qorong'u ko'rinmasligi uchun har bir inson o'zicha yo'l axtaradi. Birov buning sabablarini o'rganishga urinadi. Birov folbinga chopadi. Boshqasi har bir kunini gazetalarda chop etiladigan munajjimlar bashoratiga solishtirib chiqadi. Yana biri esa bularning hammasini buyuk bir zot boshqarib, kuzatib turganini anglab, hamma ishini unga havola etadi. Inson yaralishiga ko'ra hayotda juda notavon, sal qiyinchilik yoki yo'qchilikka ham chiday olmaydigan betoqat, besabr, hech narsadan qoniqmaydigan maxluq sanaladi. Ana shu xislatlari tufayli hayotida taskin, orom topa olmaydi. Xotirjam yashashni orzu qiladi-yu, ammo bunga katta mol dunyo orqali erishaman deb bolalarcha fikr yuritadi. Ming mashaqqat bilan mol dunyo topganida allaqachon xotirjamligini, oromini boy berganini tushunib qoladi. Qalbi orom, sokinlik topishini istaydi-yu, ammo buning asl sabablarini boshqa ish va mashg'ulotlardan axtaradi. Faqat sokin nafsgina ruhiy xotirjamlik keltirishini bilgani holda nafsining vasvasalariga, fitnalariga uchib, orzu havasga zo'r beradi. Maktabda o'qib yurganimizda ustozlarimiz hali shunaqangi zamonlar keladiki, fan texnika taraqqiyoti eng yuksak darajaga yetib, mashinalar insonlarning og'irini yengil qiladi. Barcha ishlar texnika zimmasiga yuklanib, insonning ma'naviy kamoloti uchun katta imkoniyatlar ochiladi. Odamlar ortiqcha jon koyitmasdan to'kin, xotirjam hayot kechiradigan bo'lishadi deb ovutishgan edi. Ularning yuksak taraqqiyot haqidagi gaplari asosan to'g'ri chiqdi. Ammo zaki muallimlarimiz bir narsada xato qilishgan ekan. Hayotning farovonlashuvi, to'kinlashishi ham odamlarga ruhiy farog'at, qalb xotirjamligini bera olmadi. Taraqqiyotda eng yuqori darajaga erishgan ilg'or mamlakatlarda istiqomat qilayotgan millionlab kishilar ham bugun aslo xotirjam emas, oromini, halovatini yo'qotgan. Yaqin o'tmishimizga nazar tashlaydigan bo'lsak, har bir xonadondan
bir kishi biror kasb hunar, masalan, dehqonchilik, bog'bonchilik, kosiblik, xattotlik bilan shug'ullanar. Uning topgani butun oilaning bir yillik xarajatlariga yetardi. Hatto ortib qolib, yaqinlar orasidagi muhtojlarga yordam ham qilinar edi. Chunki u paytlarda nafslar bugungidek hakalak otmagan, orzu-havaslar hozirgidek cho'qqisiga chiqmagan edi. Ko'pchilikning bor maishati non suv va obi yog'ondan, kiyimi bir sidirg'a yaktak chopondan iborat edi. Bugun esa oiladagi hamma er ham, xotin ham, hatto bolalargacha tirikchilik g'amida yelib yuguradi. Ertadan kechgacha tinim bilmaydi. Ilm olishga yoki kitob mutolasiga vaqt yo'q. Ota-onadan xabar olishga imkon topilmaydi. Bola tarbiyasi haqida bosh qotirishga fursat yetmaydi. Hatto ovqatlanish ham yo'l ustida, tik turgan holda kechadi. Xotirjam yashash ilinjida mol-dunyo topilyapti. Dunyo topib olay, keyin mazza qilib xotirjam hayot kechiraman deya orzular qilinyapti. Ammo bir shoir aytganidek, bir tog'dan oshib o'tsak, so'nggi cho'qqi shu deymiz. Keyingi tog' tizmasin ko'rib, unda ne deymiz? Hozirga kelib bu holatni hamma chuqur his etib turibdi. Buni butun dunyodagi jamiyatlar ham tan olishga majbur bo'lmoqda. Fan texnikaning yuksak rivojiga qaramay, dunyo yangi. 21. asrda ham chinakam baxtli. Osoyishta hayotga erisha olmadi. Urushlar, mustamlakachilik fitnalari, madaniyat va mafkuralarning globallashuvi, zulm vahshiyliklarning, jinoyatchilik va fahshning avj olishi, o'z joniga qasd qilishlarning, bedavo kasalliklarning ko'payishi, axloqiy tushunchalarning poymol bo'lishi kabi fojialar asr kishilarni tobora g'amgin, istirobli, ertangi kunidan umidsiz qilib boryapti. Insoniyat uchun eng zarur bo'lgan sokin nafs, osoyishta hayot, ruhiy xotirjamlik esa orzuligicha qolib ketmoqda. Atrofingizga bir boqing. Qo'shningiz, hamkasbingiz, qarindoshingiz erta tongdan tirikchilik g'amida ko'chaga otlandi. Odamlar avtobus, tramvaylarni to'ldirib, mashinalarni yeldirib ishga, yumushga shoshiyapti. Hammaning miyasida ishlash, pul topish, yaxshi yashash, ro'zg'orini but qilish rejalari. Hammaning kallasida manavi ishimni bitirsam, anavi yerga uchrasam, shunda xotirjam bo'laman. Buni topsam, unga erishsam, shunda hayotim osoyishta, bir maromda o'tadi degan xayollar. Ammo bugunga rejalagan yumushlar bitmaydi. Chalasi ertaga, indinga, kelasi oyga va yilga qolib ketadi. Ko'pincha bir yumush o'z ortidan yana bir qancha yumushlarni ergashtirib keladi. Bir tashvish ustiga yana 10 ta tashvish qo'shiladi. Erkin Vohidovning Uchi tugug dastromol nomli she'rida aytilganidek, yumushlarimiz aslo tugay demaydi. Ularni esdan chiqarmaslik uchun dastromolimiz uchiga tugadigan tugullarimiz ko'payaveradi. Oxiri o'sha ishlarimizni ham bitiramiz. Dunyoning hamma jihozlarini qo'lga kiritamiz. Orzulagan oliy maqsadlarimizga ham erishamiz. Ammo biz orziqib kutgan xotirjamlik, orom, ruhiy sakinat kelay demaydi. Dumini tutqazmaydi. Unda nima qilish lozim? Tashvishlar tugamas ekan deb uyga kirib, boshni o'rab yotib olish kerakmi? Yoki sokin va osoyishta turmush kechirishning qandaydir biz bilmagan sirlari, hayotiy tajribalar asosida topilgan yechimlari bormi? Qanday qilib xotirjam, hech narsaning tashvishini qilmay, biror narsadan xavotirlanmay, jon xovushlamay hayot kechirish mumkin? Keling, shu haqda suhbatlashaylik. Ko'rgan bilganlarimizni o'rtoqlashaylik. Tajribalarimizni baham ko'raylik.